Voy tvar, mana shunaqa videolar ko'radigan bo'lib ketdingmi? Kechiring. Ha, o'zi oxirgi payt rosa telefonga yopishib qolganlar. Rahmatgina yonimga olganingizga, boringizga shukr. Uyalmaysanmi, Ibrohim, mana shu yoshingda? Nima ko'rib otgan ekanlar uka joningiz? Mana. Uyalmaysizmi, Ibrohim? Jinniroq bu detski bashara. O'sha telefoningni surxonangga. Boshqa qaytarilmaydi. Tavba qildim, bu uyda multfilm ham ko'r bo'lmaydi. Qarab turlaring, mazdingni qochiraman ikkalingni. Adasu, mashina olib bering, menga rosa kerak bo'lyapti. Xolisan Nexus 3, xolisan. Kimdan kulib olsin, olib bermayman deb qo'ya qoling. Ertaga xolisan. Jetro, beraman. Nima yo, nima bo'lyapti bilmayman men ham, to'g'risi. Ammo na kulib turibsiz ko odam ustidan. Qanaqa rangidan olib bering mashinani, gapir. Farqi yo'q, oqmi? Izdivatsiya qilasan, a? Kuldiradigan nimadir berib qo'yib, endi o'zing meni ustimdan kulyapsan, a? Ne unaqa kuldim? Turchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sal uzoqroqda turardim-da, yo'l kiram yo'q, pul berib tura olmaysizlarmi? Ibrohim. Ibrohim! Qoch, Ibrohim! Qoch!